Ba'zi baxtli insonlar dunyoni to'playveradi va o'zi o'lib ketgach bolalari uni talon-taroj qilib tashlaydi. Yo'q qilib yuboradi. Yokida xor bo'lib vatangado bo'lib yuradi. Ha, yemi ichmi bolamga bo'lsin deb dunyoni to'playdi-da. Ertaga men o'lsam shular yaxshi yashasin deb baxillik qilib yashaydi, tarbiya bermaydi, saxovatlikni o'rgatmaydi farzandga. Qarabsizki, bolasi otasi o'lgandan keyin ey Xudoga shukr deydi. Xohlagan joyiga pulni ishlatadi. Isrof qilib tashlaydi. Bechora ota yiqqan uni, yemay ichmay. Birinchi yo'li, ikkinchi yo'li esa yoki ular ham saxovatga o'rganmaganligi uchun ular ham hech narsasiz hayoti barakotsiz bo'lib o'tib ketaverar ekan. Biroq o'zi boy bo'lmasa-da ehson qiluvchilarni ko'ramiz. O'zi juda boy emas. Nihoyatda haligi berib yuboradigan darajada dunyosi yo'q. Lekin kedi boridan infoq qiladigan insonlarni ko'ramiz va o'zlari o'tib ketgach ortida qolgan bolalarni ko'rsangiz, hammalari boy badavlat, yaxshi yashaydi, uylari bor, mashinalari bor. Nimaga azizlar? Chunki ular hayotligida baxillikni chetga surib, saxovat degan kiyimni kiygan va bolalariga ham saxovatlikni o'rgatgan, Alloh barakot bergan. Hayotda ehson qilib qoldi, o'tib ketgandan esa bolalariga Alloh taolo barakot berdi. Shunaqa insonlar ko'p hayotda. Ko'ryapmiz buni. Shu uchun baxillik so'zini shu yerda xotima qilib, Allohdan so'raydiganimiz, ya Rob, bizlarni baxil bo'lib qolishdan o'zing asra. Bizni zurriyotlarimizni da baxillik bo'lib qolishdan o'zing asra. Tejamkor degan narsani to'g'ri tushunishni hammamizga oson qil.